To'xtatadi? Men. Nima bellachi? Chingiz Bekniyazov, 4 respublika xalq artisti. Nimaga? Mana shu gullar siz uchun. Nima edi, piarmidi bu Boshqa ham? vajohat bilan keldingizki, notalarimni yirtib. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Sizlarga prank kerakmidi? Prank, ha? Hurmatli prankchilar, biz xalq artistlarini qo'lidan bunaqa narsalar kelmaydi deb o'ylamanglar. Bu eng oson bizga, mana shu Ozoda xonimga, menga o'zi Oskar berish kerak bunaqa актёрский мастерство uchun. Ve hamma ishondi. Dadam telefon qilyapti. Biz aytmoqchi bo'lganimiz, aziz do'stlar, bu yengil narsa, bu hammani qo'lidan keladi. Lekin konsertni jonli ijroda orkestr bilan tik oyoqda jonini Jabborga berib 10 kun konsert berish hammani qo'lidan kelavermaydi. Qo'shiq aytish hammani qo'lidan kelmaydi. Ayniqsa jonli ijro. Biz jonli ijro tarafdorimiz. Hamma san'atkorlar bir yoqadan bosh chiqarib Jonli ijro. jonli ijroni targ'ib qilaylik, aziz do'stlar. Lozungimiz shunaqa. Piarlar, yengil tanilishlar, prank qilishlar, sun'iy intellektdan foydalanib og'iz qimirlatishlar. Shularga qarshi bizni piarimiz shu edi. Biz ham qila olamiz. Ana endi bo'lsa hamma bildi, Bellacho Ozoda xonimning qo'shig'i emas. Bellacho o'zi meni ham qo'shig'im emas. Uni avtori ham bilmaymiz kimligini. Ha. Shuning uchun hamma aytaversin bemalol. Che passeranno. La gente la passerà.